messenjerlar, ijtimoiy tarmoqlar, musiqa va Rossiyadan uyingizga video chaqiruvlar. O'zingiz istaganingizcha. Tinkoff Mobile'ning SIM kartasini tinkoff.ru saytida rasmiylashtiring va o'zingizga qulay tarifni sozlang. Tinkoff. Chop ke. Ay boshim. Voy voy. Ada? Hoshim? Voy. Oğlum. Ya. Ha orqangdagi nima u? Zanjirmi? Ha. Voy. Ya. Mana ham oyog'imni kimdir zanjirlab qo'yibdi-yu. Ya. Oğlum. Ha. Qayodamiz? Amakimi dachalariga o'xshayapti. Yo'q, kichkina-yu. Lekin to'rqavoni kattasini yilibdi. Ya, adasiz baliq oviga ketuvdingiz-u. Haqiqatdan ham qattan kelib qoldik biz o'tgan. Hozir. Hozir eslab ko'ray, tak. Baliq oviga bordik. Qarmoqlarni suvga tashadik. Keyin baliq tushurmadi. Shu bilan Shodman telefon qiluvdi, baliqlar keldi. Shu bilan qanaqa baliqlar keldi? Tayyor baliqlar keldi dek, keyin telefondan keyin. Xo'p. Endi nima turib yeyishimiz kerak edi, o'g'lim. Azgina oldik, badan qizidi, cho'milaylik deyishdi. Chorvoqqa tushib cho'milayotgandik. Shu bilan siz Sirdaryoga bordingizmi yoki Chorvoqqami? Hoshim, ishonmaysan, Sirdaryoda chorva degan joy bor ekan. Xo'p, keyin nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Men otayman. O'zingcha savol berasan menga? O'zing qayoqda eding? Qayerdan kelib qolding bu yerga? Men chorvoda edim. Chorvoda nima qilyapsan? O'zingiz telefon qildingiz-ku, baliqlar keldi. Puli yetmayapti, 200 dollar olib chiqib berdi. Ha, esimga tushdi, bo'ldi. Hech zamonda baliq ham 200 dollar turadimi? Sen o baloğlan korkeniydi, 300 dolar ver var abi. Aldaş izi kare. Her günü pazarda en kımmet baloğunu 100 bin aldım. Bereket tapkır oğlum. Sen o pazardan ogen 100 binli baloğun. Ben korken baloğlanı aldım. Çıbın kırık etti. Bırtın, şimdi mi? Ha koyun şu baloğlan izi. Qanaqa qoldi bu botga? Kim olib keldi bizani? A shuni eslashga bermayapsan-ku boydan bir savol berib. Qanaqa bo'lasan sen o'zi? Ser savol. Ey. Shunday ichalma Hoshim. E men emas. Ada? Ha? Ey. Salom. Siz hayot mamot o'yinidasiz. Agar tayyor bo'lsangiz meni diqqat bilan eshiting. Ota-o'g'il oilangiz tinchligini saqlash uchun bellashasiz. Sizni farzandingiz turmush o'rtog'i bilan tinch yashayolmasligi sababchi insonlar bor. Bu insonlar tepangizdagi qafaslarni birda yashiringan. Qafasdagi insonlarning hayoti sizning qo'lingizda. Bu yerdan chiqib ketish uchun ularni yo'qotasiz. Yoki ular sizlarni yo'qotishadi. Demak, o'yin boshlandi. Latta. Padaringa limonad. O'yin boshlandi deydimi? Qanaqa o'yinni gapiryapti bu? Buga ana Real bilan McGregor o'yini bor shu. Ada, ovoz tanish eshitildimi sizga? Ovozini bilmadim bu, lekin ko'rinishi hali orqa mahalladagi yo'ldosh akaning keliniga o'xshar ekan. Boshqa chaplanib bo'yanib yurardi-ku ham. Ovoz erkak kishiniki-yu, qanaqa yo'ldosh kelini? Endi men ovozini eshitmaganman, lekin u kelini bir ikki marta ko'rganman. O'zsiz mahallada ko'rmagan keliningiz qolmagan. Odamni sharmanda qilib qaytdi kelin ko'rib yurasiz oyim bilan. Ko'ramadi, oyini mashinada men o'yiraman u.
oyog'ini siqib tashladi man bir zanjir qanaqa yetsa bo'larkan buni ada o'na qarang o'na bolta yotibdi zanjirni choping ketamiz bu bolta bilan zanjir chop bo'lmaydi to'n top bo'yatdi o'tin ham chopolmaysan bunda hey manga qara a san institutni bitirgan bolasan-ku bu aqlingni ishlatgin bu jo'yaliroq fikr chiqib qolar o'g'lim anu ada biz ximiyada o'tgandachi temir korroziyaga uchrab 50 yil 60 yilda chirib yo'q bo'lar ekan o barakalla xo'sh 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 nima demoqchisan anu umring uzoq bo'lsin xudo sabr bersin demoqchi nafasingga o't tushsin sari voy voy adasim adoy nima qilib o'tdi olqash basharas qursin oyi 30 yildan beri qilmagan ishini qilyapti bedanaga o'xshab to'rqoqqa chiqib qolganini qara man qayerdan bilaman nima qilyapsan darrov manga alkash nima qilyapman baqir chaqir qilasan nima o'ylayapsanki man sani tutib qo'ygan voy kelin jon voy otajon kelin voy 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 tushiringlar voydon baqirmayman chir to'g'risi hamda nima vohima qilasizlar bunaqa joyda vohima qilib bo'lmaydi sal odam o'zini bosib bundoq kallasini ishlatadi qayerdan kelib qoldinglar bu yerga sizlar qo'shnimiz qo'y so'yishuvdi keyin pichog'imiz oqtirishuvdi keyin mani mehribon oyijonim kech bo'lganda o'sha pichoqni olib keling deb chiqarib yubordilar keyin qaytayotgandim orqamda kimdir kelayotganini sezdim oyog'i esimdan yo'q men yana boshladi kelin baraka topgur yig'layvermang yuragim ochqichiqib qoldingizku o'zizni bosing o'zizni bos man sizga yordam beraman eslash yuboraman hop mana eslang o'sha pichoq olgan kelin borku go'sht beruvmidi yo'qmi shuni eslang ada go'shtni nima aloqasi bor hozir hoy kelin go'sht shu yoqqa qo'ying siz nimaga mandan so'ramasdan uydagi narsalarni olib chiqib qo'shnilarga berib yuboz a kechirasiz oyijon endi sizdan so'rab beraman ana voy tilini bir qarashligini qaranglar buni voy manga gap qaytarmaysiz voy o'zi hammasi siz aytyapsiz bilasizmi o'zi hech qachon kelin oyi endi oyi to'g'risi hamda xotin o'g'ling to'r aytyapti o'zingni bir kelinlik paytlaringni eslagin qaysi qo'shni nimadir so'rab chiqadigan bo'lsa oyimlardan so'ramasdan shartni berib yuborarding qaytar dunyo basharas qursin kelinni oldida ham sharmanda qilasiz bu bunaqa gaplarni gapirib undan ko'ra o'ylang qanaqa qilib undan chiqaman oldin qanaqa qilib chiqqan bo'lsangiz shunaqa qilib chiqasiz qayoqqa chiqqanmanmi mani boshimga bu urush urmanglar nima deysan mana buni qaragin oilaning tinchligi kimga bog'liqligini anglamagandirsiz bu ikki ayoldan birini saqlab qolish imkoni faqat erkaklarga bog'liq buning uchun erkaklar qilgan ayblarini ochiqchasiga tan olishlari kerak aks holda qafaslarga ulangan elektr toki bunga nuqta qo'yadi omad yonini kaltara olas ukam orqaga tegmay otasim tanidingizmi ancha muloyim bo'lib qoldilar tanishlarimi deyman basharas qursin sizni shu yerda ham hazilingizni adasi odamlarni beshafqacha o'ldiradigan pilaku pila beshafqat pila voy pila manga qara xotin kelin haligi qafasinglarga elektr toki o'rnatilgan deyapti hozir ey ada nimaga qo'rqib turasiz aytyaptiku agar aybimiz tozu qafas pastga tushar ekan ha shunaqa dedimi bo'ldi o'g'lim manga qara san aybingni tan olgin qutqaraylik chiqib ketamiz bo'lam bizdan boshlay qolinglar aza hurmatingiz bor odasi sinab ko'raylik asaga nima tajriba o'tkazadigan quyonmanmi odajonisi siz tajribali quyonsiz
Endi Qandaysu? Ay, ta'olish qiyinda. Oy, men kerak emasmanmi sizga? Xo'p, xo'p, xotin hozir, hozir to'xtab tur, eslab oling. Ha. Ta'om yo'q. Bolam? Harqatda. O'chara vazino. Ularga ta'om olgandan ko'ra anu tepa mahalladagi jall elektrikni chaqiraylik, tok uzdiramiz bo'ldi. Qaysi jall? Anuchi betonni istalbalarga oyoqgani temir taqmasdan bashmaldoqdan mirmir chiqib ketaveradi. Jalilis chiqadimi, boshqa chiqadimi? Tokuradim, portlidimi, xotinni qafasiga qutqaraman. Jonim! Qoydat, qoydat, xaloyiq eshitilami? Tug'gan onasi nima, xotinni qafasiga kiradi bu bola? Arzimagan narsaga janjal, arzimagan narsaga baqir chaqir. O'g'lim, menga qara. Sen eshitib qo'y. Mashu onangni, ha, chiqqan joyiga. Ha. Men ham chiqaman. Vay! Qutqaraman. Hazilis qursin adasi, hozir joyimi. Yomon behamsiz. Undan ko'ra o'ling. Nuqul mashaqqa deysan, senga yengil ko'rinadi. Sanlarga men ichimdagi narsalarni aytmayman. Hazil bilan sekin ko'ngora qolaman. Dardim ichimda o'zi. Voy, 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 voy. Adasi, men pastga tushmayman. Sen o'la qolsang pastga tushmaysan. Adasi dedim. İltimos, adı canısı. Yani hakikatte gəpirin bas keçiyor mu? Bu, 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 bu. Hazır, hazır. Hazır. Hakikat, hakikat. Başlayın, adayın, çekin. Hakikat, hazır. Yok, onu yeta almayayım, yok, yok. Alo, Türkiye'den sanki Kızılköy'ne ap geliyordu mu? Küçüke de geliyordu, esinler mi? O şey, esinler mi yok, şunu bilmek için, hazır. Ya? Yapı başladınız mı, devam ettireyim? Hop. O'sha qo'yni senga emas edi, boshqasiga edi. Adasi? Adasi? Tovon metriyanda jonasi hozir pastga tushmayman, siz bilan o'zim gaplashaman. Edi. Xotin, menga qara, seni qutqarish uchun oson bo'yotgani yo'q. Adasi dedim. Alo, qo'lingdagi yagona deb yozilgan uzil bor-u yagona. Nima qildi uzugimga? Yo'q, o'sha yagona emas-da. Shxonalar sekretarimga. Soğa qılıvdım tuğulgan kuniga. Ana. Bu yaramas yana nimadir deb aldadı. Qafa tushmayapti. Edi bitta bas tur, balkim ikkitasiga dur. Nima? Ado. Ha. Tushmayaptilar. Uchta tur, to'rtta tur. Ada. Qo'ying. Kim? Eslamayman-da hozir, esimga kelmayapti hozir. Qo'rqqanimdan. Ya, o'il. Padajonisi, rahmat sizga katta. Qarildingmi? O'zim aylanib ketay. Jonim mana, adajonisi. Siz bir murib pachag'izni chiqarib qo'yma, o'zi shundoq ham bo'yiz kichkina. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim kelinni oldida. Shu oxirgacha yetmadim-da, bo'lmasa kirib ketardik. Hey, cho'chib ketdim. Xotin, nima unaqa lohmasan? Voy, o'zim cho'chib ketdim. Rosha, ergash o'rtasanmisan? Nima lohma bu? Kim bu adası? Abi alo, mahalle kamisadagi ortağım. Kim bu başı bu adacan? Eti durun alo, ortağım. Ada kim bu başı? Ben ortağım mı başı? Başı? Tanımam sen mi? Esinde mi? Bir akşam bizani ailemizi dastidan mahallede başka tarami kalıvdiler. Cehennemin içinde gururlanıp gapiruvdiler. Bana şikap götürdü indi sana başıydı. Çün değil mi? Adası, mahalle reisi bizi bilen hazırlaşıyordu. Şikap içine kırıva geldi. Bana. Aaa. Vay! Adası! Vay! Vay bana hangim o korkunçlu? Var o şey. Kimim yok mu? Ergaş, pasin yok. Pasım yok. Tegi gibi lan. Tegi hem yok.
Yok. Ergecek ya hap omi. Zaten şimdi kelleni işletez. Roşa. Ha? Kaç günü abici bu ahval ki çıkalım mı? İyi çantırdan bile ben. Roşa. İşte çantırmazsan kara şorsiyon şimdi gör yordam ver. Ergeç sen kara mıysan hani uyana boşlandı. Mahalle reisi, sen mahallede yoningdagi insonlarni yaxshi kunida mahalla choyni piyolasidan 6ta kam chiqdi deb pul olgansan. Sen bu yerdan 6-chi bo'lib chiqib ketasan. Ya'ni oxirgi bo'lib. Oxirgi bo'l? Oxirgi bo'lib, 6-chi bo'lib chiqasan. Beshtamiz ko'p o'tdi. O'rta ishonver, bu yerda 6tamiz. 1 2 3 4 Men bilan beshtamiz u. 6tamiz o'rta. Mana shu qatta tur, xotining bekinib yotibdi hozir. Siz qatta bilasiz bizning xotin qatta yotganini. Ha, men bilaman, ishonver. Qatta bilas. Sani xotining senga ishonmagandan. Qo'rqingdan kerak bo'lsa dunyoning chetiga ham boradi, tushundingmi? Yo eslatib qo'yayman. Ana kuni choyxonada ulpatlar bilan o'tirsa, uyalmasdan choyxonaga kirib kelyapti orqangdan. Kulver endi ham ana oldi sharmanda qilib, pasi yo'qa keldim. Hadi, ha? Nima? Kelinizni qutqaringlar u. Ha, aytgancha. Yaxshi, yaxshi eslatding. Kelin, kelin. Esizga tushdimi ana qo'shni go'sht berumidi yo'qmi? Ey, go'sht. Qutqaringlar deyapman. O'g'lim, menga qara. Ma ayıplarımı boynumga aluydu, bana onayın çüştü. Salam ayıplarını boynumga al, hatinin çüşedi. Ol bola. Ha, ayıp bu alış gereği mi boynumga? Ha. Bol. Bol. Ma ayıbım yok. Vay. Hoşum. Sen bana oğlum, sen ayıbim var. Aaa. İrge şu anda düğaltırma. Atıya kıyken iş kıyensa salam. Şüreyi. Bitti ayıbım var. Ana. To'ringlar meni vijdonim qiynalyapti. Hala, Rosha to'ringligi chiqadi hozir. Ha? Alo, Nodi? Esingdami senga 2 kere 2 5 duvdim. Ha? O'sha to'ringdi. To'rmidi? Voy. Ha? Rosha, bo'li ayfam qilmagan, kayfam qilmagan shekilli. Mağ yaltırdın lekin sen bak karakin kimge okşagan bol değilsen sen bana oğlum sadıp durma bir de. Vay takılın. Kıyna var diz oğlumu soval ver orab. Ha düşmesi düşmez bu olgur kafası. Bolam sanki uzun onası upma gendi o bir ama. İnanıp gitti senden. Kurdayım mı? Ha kelin oğlumdan ayrılıp kalıştan korkup uvular yığılamaz mı? Ungemaz. Nima ya? Ona sopma gel kızı kattardım. man elinde topaman. Çündes var. Vay. Ana. Ye. Topaman da attılar. Yo. Sen ne mi arınlıysan? O erkeysen ko. Ergeç pasin topuldu. Ben ne deyken? Pasro baqir chaqir qilandi. Mani pasim emas, Roshan kallasi ham chiqdi. Oke, mana shu to'xtatgan avtobusni tushamanmi? Men baqiryapman, o'tdi kimsiz? Assalomu alaykum. O'zimni vannam shekilli. Sizlar mani uyimda nima o'tiribsizlar-chi? Sizning uyingizmi bu? Ay kim bu uyum? Ben uyum. Ayağım mı siz mi zancırlayın? Bana zancırlayın yok. Uyurum Sen şu ailede katta cancağı çıkışı ki sevap için insansan. Tamam. Bu ailenin bir azasını hıyanet dayıblam gəp tarqatken sen bolisan. Ha? Eğer tuhmat kılmadan indi ailenin teşliği buzulmaz edin. Bu konanın eşi gelse seni parmağı uzunları bunlar açıladın. Lekin sen eşik yanı bir var olmaysan. Eşkini açış için ise beşte parmağından keçişin gerek böyledi. Beş parmağı egim kep gitti. Ahmet! Ay Kudayım. Peki, ben seyresini kurma gene gelme. Ne çıksın bu hakem ne çıksın?
o'chira ovozing. Men senga seriyani ko'rsatib qo'yaman, tushundingmi? O'lim, seni sharmada qilgan mashinkam. Sotqin, men seni javob ayaqar agar oyog'im zanjir bo'lmaganda 5 ta emas 20 bitta barmoqingni kesib olardim. Osha, sachaga keyin o'chir, senda hozir umuman barmoq yo'q. Oke. Dodo. Mana o'g'lingizni birinchi marta ko'ryapman. Qanaqa tuhmat, nima do'st? Nega ortig'im borligini qayerdan bildingiz? Mana qarang, nima qiyos so'zi bo'ldi. Shuni eslamayapman-da. Esli. To'xtab turing. Yaroji, kecha tug'ilgan kuni edi. Xo'sh. O'g'lim tug'ilgan kuni diskotekaga bordik. Ha. Endi chiroyli-chiroyli o'rtoqlar ham keldi. Aha. Plan boshqacha edi. Xo'sh. Lekin kayf boshqa edi. Xullas, men uyga ketaman, mazam bo'lmayapti dedim. Kim olib borib qo'yadi desam, chiroyli o'rtog'i men olib borib qo'yaman dedi. Mashinasi bor edi uni. Ketdik keyin kvartiraga, men kvartirada turaman-da. Xo'p. Keyin ozman muz deb vanna qabul qilmasam o'zim kela olmayman dedim. Shuna vannaga tushdim, shalob etib tushib, shuna jakuzini yoqib buluq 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 buluq. Hey, bu vannangiz oddiy vanna, qanaqa jakuzi? Men oddiy vannada ham jakuzi qila olaman. Eshitdiring? Xo'p. Endi senga kayt tarqalishni boshlayapti. Ha. Ani kirdida chiroqni chiqib ketib o'chirdi vannaning chiroqini. Xo'sh. Bo'ldi. Yo'q, esimda yo'q demoqchimisiz? Yo, esimda, biroz etishkini to'yapti-da. Ayollar bor ekan-ku. Hada foydasi yo'q buni. Adasi. Ha? Men esladim. Ya, keni eshitdamiz siz ham. Adasi? Ha? Noto'g'ri chunmi? Kinoni esladim. Men bu arra bilan. Aha. Zanjir emas, oyoqni kesishingiz kerak, o'sha. Hala. Bo'ldi. Ko'rgan ekan. Qaysi oyog'ingni kesamiz? Voy, men emas. Adasi, o'zingizni zanjirlangan oyog'ingizni kesishingiz kerak. Sani tomi joydami? Meni sahrim bor. O'g'lingiz kesa qolsinlar. Voy, qarang, oyog'ingiz kesishi shunday qolmas. Qolib ketamiz. Nima men kesar ekan? Mana men. Voy. Ha, kesar. Voy. Kesmayman. O'zi yoshimda kesib olgan joyim hali og'riydi. Hoshim, kesib olib hali des ko'ramiz. Mana yurmadi mana. Barin, endi nima kesaman? Ha, to'g'ri, kesish kerak. Kinoda ko'rganman, qon chiqmasa bu yerda qiyin. Kes. Menga qaranglar. Bitta yarim tayladan bu aqlliroq fikr chiqadimi o'zi? Men yordam bera qolay, Ravshan. Ergan saqaroq qilib yordam berasan, qo'ling bo'lmasa, oyog'ing bo'lmasa. Kallam bor, ko'zim bor, tilim bor. Pasta keliniga qarab turibman-da. Voy. Qarasak ko'zim tushdi. Ergashga? Yo, Hoshim notarchi. Keliningni bilagida kalat turib, kalat. Voy. Yo, ana o'sha kalsalar qulibingga tushsa kerak-ku. Ha, kal, Ergash, malades, beshtasi. Tashomi va pasim yo'q. Ha. Unaqada, unaqada. Kelinni tushirish kerak. Kelin tushirish kerak. Kichkina o'g'lingami? Yo'q, qapasini pastga tushirish kerak. Hayli, kelinni tushirish, kelinni joyiga tushirish qaynonaga bog'liq bo'ladi, tushundingmi? Onajonisi. Ha. Menga qara, onajonisi. Men uchun, men uchun. Iltimos, sanda ekanda edi, sari qo'lingda ekan onajonisi. Adasi. Nima? Kene, mushik bo'laymda. To'g'risi ham-da, onajonisi yuragini siqardik, senga nima? O'g'lingni, eringni taqdiri qiz emasmi? Mayli, sizlarning taqdiringiz, men taqdirim qiz emasmi, kene? O'chirib turinglar, siz. Vannada qolib ketaman-ku. Adasi. Kene, ha, taroli. Esingizdami? O'g'lingizga xotining ovqat qilishi bilmaydi, dedim. Bolam kechir. Buningni qo'lira sishirin ekan. Ana. Xotin, onasi, onajonisi, ona, ona, onash, onash. Ey, domet, domet, domet. Nimani domet, domet, domet? Bo'ldi, yana, tamom. Bo'ldi, men ketdim. Nuqul mashta qilasan-a, xotini? Bitta boshlaysan-da, kesirasan, tugatib qo'yasan, to'g'ri.
kelinini tushirish kerak. Etik, etik, kene etik. Kene etik, rostan. Etik, oye, ketilik. Bo'pti, eng asosiysini aytaman. Adasi. Esizdami? Tilla uzugim yo'qolib qoldi. Keliningiz o'g'irlagan dedim. Ha? Adasi. O'sha uzuk ko'rpachani tegidan chiqdi, lekin aytib olmadim keliningizga, aytib olmadim. Ne aytib olmaysan? Tilim qisiq bo'lib qolardi-da. Mana endi aytding, bu yog'iga endi qisiq yurasan tilingni. Hayli, hayli, shunisiga ham rahmat. Kelin, nodi kelib topki. Bu yoqqa tilla kelin. Bu yoqqa, bu yoqqa. Voy. Biror qarsa chaling, qarsa chaling. Bo'l, bo'l. Voy, baraka toping, kelin. Baraka toping. Ey, mana kim qutqaradi? Kel, kel, kalla bo'chan chiqib turadi mashinaga qilib. Ey, kelin, kalibni bu yoqqa olib kelin. Mana barog'im tushdi. Ey, ey! Qo'y! Ey! Kelin, kelin, bo'l, bo'l. Ey, qo'rqasizlar, kvartiraning egasi Lyuda payumi? Lyuda, assalomu alaykum, opa, qalays. Ay, kvartiraning pulini keyin hatto qilib qo'yaman, tayyor. Lekin bolalar uchun ishonmadim, xafa bo'lmang, Lyuda pa. Kvartiraz talon niyaga. Amlani kaliti bor ekan. Nima deyapsan, ey? Yo, dadam, tushuntirib beraman. Tushuntirib beraman bu o'yin. Oilamizning tinchligini saqlab qolish qilingan o'yin. Oilamiz urush bo'layotgani uchun shuni aka, men tushuntirib beraman. Nima tushuntirib? Urush janjalni olish. Ha, sen bu o'yining bilan mana oilamizning tinchligini yuragini dabdala qilding. Mana sal qolsa insult qilding, akangni sharmanda qilding, mana keling, odoy tamom bo'ldi. Yo, dada, bu uyushtir, Ergash aka, o'z gapiring, bir narsa deying, billa o'yin qilding. Ha, o'yin bu, va, pasimga qarab o'ynashini. O'yin ku bu. Va, Roshan, zo'r chiqdi. Sal hali buni hammasini boshda turibmiding-a? Voy, menga qara. Sal hali mana oilam ustidan kuladigan bo'ldingmi? Mahallada hammani oldi sharmanda qilganingni endamadim-mi? Ha, voy, stop, stop, stop. Nima qilishim kerak edi, mahalla raisi bo'lsa, qarab turing-ba. Mana qara xotiningni, menga kun bermaydi keliningga. Kelining bitta gapdan qolmaydi, har kuni janjal uylaringda. Nechta oila buzilib ketdi mahallada. Ha, bizda mahalla raisining vazifasi nima bilasanmi? Mana shu muqaddas oilani saqlab qolish, tushundingmi? Menga baqirmagin. Sanlarni o'ylab qildim. Xotinim cho'milmasa, vannani olib kelib qo'yman mana. Shkafni qara, uyda kiyimlar yerda yotibdi. Chakagini o'chir. Tinch. Sen bilan uyda gaplashaman. Undan kechirim so'ra. Yo'q. Bor. Xo'p. Yur ket. Dadash. To'da turing sinim. Hozir kinoda ko'r. Ey, o'cher. Muzika bilan zo'r chiqadi, yoki? Oyijon. O'cher dedi. Oyijon, sizni xafa qilgan bo'lsam, meni kechiring. Bo'ldimi? Siz juda ham yaxshisiz. Siz go'zalsiz. Mendan ham go'zalsiz. Yo, однозначно. Qizim, men sizlarni gapirsam, tergasam, urushsam yaxshi bo'lsin deb tergiyman. O'zimni boshimdan og'ir kunlar o'tgandan keyin sizlarni tergiyman, boshingizga tushmasin deb. Har bitta qaynona kelinini yaxshi ko'radi, yaxshilik tiladi. Axir o'g'limga yaxshi ko'rib olib berganman-ku. Men sizni yaxshi ko'raman. O'zimni mehribon oyijonim. O! Sizga suya. Ratsam xusholing. Xayrli keting. Qizim, sizga tarbiya bergan otangizga ming rahmat. Rahmat. Onajonisi. Sizlar tan olib, shunchalik aql bo'lganingizga sizlarga rahmat aytmoqchiman. Endi qizim ota sifatida men ham bir narsani so'rayman. So'rayadi. Faqat iltimos, to'g'risini aytsangiz qizim.
yozuvchi xonaga. Dizayn jamoasi qarsagida bo'lsin.